Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Maxsus xizmat xodimlari qanchalar professionallarga xos tarzda ishlashmasin, har doim ham xavfli jinoyatchilarni ushlashning uddasidan chiqisha olmaydi. Ba'zi birlarni oradan ko'p yillar o'tgach topishsa, ba'zilarini mutlaqo topishning imkoni bo'lmaydi. Demak, bugungi dasturimiz orqali hozirgacha Rossiyada izlanayotgan 8 ta eng xavfli jinoyatchilar haqida so'zlab beramiz. Zero ular haqidagi har qanday ma'lumot uchun Rossiya Ichki ishlar vazirligi 1 million rubl pul to'lashga tayyor. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. 1. Semyon Yermolinskiy. Semyon Yermolinskiy 2012 yildayoq Rossiya hududida qidirilayotgan eng xavfli jinoyatchilar ro'yxatidan joy olishga ulgurgan edi. U giyohvand moddalar bilan savdo qiluvchi shaxslarni, chetdan kelgan muhojirlarni o'ldirganlikda, shuningdek, ayollarga nisbatan zo'ravonlik hamda shaxsiy mulklarni o'g'irlashlikda ayblangandi. 31 yoshli ushbu jinoyatchi Sverdlovsk viloyatida bo'lishi mumkin. 2. Dmitriy Mamanov. 3 oktyabr kuni Dmitriy Mamanov 37 yoshni qarshiladi. Biroq shunga qaramasdan 15 yildan ortiqroq u ozodlikda qochib yuribdi. 2002 yil Murmanskda o'zining shaxsiy kvartirasida Dmitriy bir inson o'ldirdi va qotillik izlarini yo'qotish maqsadida butun boshli bir binoni portlatib yubordi. Afsuski uni qo'lga olishning imkoni bo'lmadi, biroq u ayni paytda ham Murmansk viloyatida bo'lishi mumkin. 3. Valeriy Andreyev. Valeriy Andreyev uzoq muddat yuk tashish mashina haydovchisi bo'lib ishlagan. Katta trassa bo'yida turgan tasodifiy yo'lovchi ayollarni mashinasiga chiqarib, aldov yo'l bilan o'rmonning ichiga olib borib, ularni zo'rlagan hamda keyinchalik o'ldirgan. Orsklik manyakning hisobida eng kamida 7 ta qotillik mavjud. Aksariyat jinoyatlarni u Orenburg viloyatida amalga oshirgan. Bundan 6 yil muqaddam maxsus guruh uning kvartirasiga hujum uyushtirishni rejalashtirgandi. Biroq operatsiyaga bir necha daqiqa qolganda jinoyatchi uyni tark etishga muvaffaq bo'lgan. 4. Nikolay Emelyanov. Ushbu insonni Bryansk viloyatidan qidirishmoqda. Nikolay Emelyanov 1961 yilning 18 sentyabr sanasida tavallud topgan. U bir nechta mudhish qotilliklarda ayblanmoqda. Tor doiralarda u Emelya taxallusi bilan ham ancha mashhur. Valeriy tuman rahbarining tug'ishgan ukasi hisoblanadi. Eng xavfli jinoyatchilar ro'yxatiga u birinchi bor tushib qoldi. 5. Oleg Timoshenko. Oleg Timoshenko bir nechta insonni o'ldirganlikda va bosqinchilikda ayblanmoqda. Timoshenko har xil bosqinchi guruhlar tarkibiga kirgan va yuqori martabali insonlarni qo'rqitish hamda ularni yo'q qilish bilan shug'ullangan. Uning asosiy belgilaridan biri bu chap yelkasida joylashgan o'rgimchak to'rida o'tirgan o'rgimchak tasviri tushirilgan tatuirovka hisoblanadi. 6. Vladimir Shostrin. 2009 yili Volgograd shahrida viloyat boks federatsiyasining vitse-prezidenti sanalgan Stanislav Galkinning otib o'ldirilishiga uning aloqasi borligi rasman isbotlab berilgan. Oradan 3 yil o'tibgina ushbu jinoyatga aloqador bo'lgan shaxslardan biri qo'lga olingan. Biroq bevosita qotillikni amalga oshirgan Vladimirni ushlashning imkoni bo'lmagan. 7. Yuriy Chekin. Yuriy Chekin avvallari Xanti-Mansisk avtonom okrugidagi iqtisodiyot vazirligining nazorat taftish bo'limini boshqargan. O'tkazilgan tekshiruvlardan birida uni katta miqdordagi pul talab qilishlikda ayblashgan.
tanish bilishlarni ishga solib, mazkur ishni bosti-bosti qilishga ko'zi yetmagandan so'ng, u mahalliy prokurorni o'ldirishga buyurtma bergan. Va 2000-yili ikki dog'istonlik yollanma qotil mazkur ishni amalga oshirishgan. Qotillikni amalga oshirgan ushbu ikki shaxsni ushlashgan. Biroq Chekin yuqori ehtimol bilan soxta pasportlar qildirib, chet elga qochib ketgan. 8-chi. Andrey Ismailov. 1991-yili 22 yoshli Andrey Ismailov Chelyabinsk shahrida kvartira egasi bilan rafiqasini pichoqlab qo'ygan hamda yana 3ta insonga jiddiy tan jarohati yetkazgan. Biroq u voqea joyidan qochishga muvaffaq bo'lgan. Oradan 4 yil o'tib, u bosqinchi guruh a'zolaridan qarzdor bo'lib qolgan. Xususiy tadbirkorni 2ta to'pponcha yordamida otib o'ldirgan. Shundan buyon u qidiruvga berilgan va 20 yildan ortiq vaqt mobaynida qonundan qochib yuribdi. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.